Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem takva babı yani taluklu joylardan Hazreti Ali degan kuyovlari bo'lgan. Ali kerramullah ve şah. Ya Ali, la tutbi' en nazratan nazrata fa inna laka al-ula laysat laka al-thaniya. Yoki laysat laka al-akhira bo'lib keladi. Ey Ali, bu nasihat hammamizga tegishli. Yoshlarga shu joyda o'tirgan, ko'chada yurgan, bozorda yurgan, tirikchilikda yurgan, qo'llarida telefon turgan har bir yoshga, har bir erkakka tegishli. Ey Ali, birinchi nazaringni ikkinchisiga ergashtirma. Chunki birinchisi bexosdan bo'ladi. İkincisi uchun javob berasan deganlar. Saniki bo'lmaydi. Birinchi nazar saniki. Chunki birinchi nazar qilishda inson bexos ko'z tushadi nomahramga. Endi ikkinchisini ergashtirsang, unga javob berasan. U saniki emasdilar. Alloh taolo Qur'oni Karimda ham marhamat qiladi. Astaezu billah qul lil mu'minin yaghuddu min absarihim va yahfazu furujahum zalika azka lahum innalloha khabirun bima yasna'un. Ayting mu'minlarga ko'zlarini yumsinlar haromdan. Farjlarini saqlasinlar. Mana shu ular uchun eng toza yo'ldir. Ve Allah Ta'ala her bir kıt durgan amelinizden haberdar zattır deyipti Allah Ta'ala. Ve kullil mu'minat yagduzna min abasarihinna ve yahfazna furucahunna ve la yubdina zinetahunna. Ayollarga ham bir xil. Ayollarga ham ayting ko'zlarini saqlasinlar begana erkakdan. Farjlarini saqlasinlar ve zinetlarini oshkora qilmasinlar. Xudoning buyrug'i bu. Allohning buyrug'i ko'zini inson nomahramdan ko'cha-ko'yda, bozorda, ishxonada, telefonda saqlashligi Allohning qat'iy buyrug'i. Qul lil mu'minin. Buyruq. Qul degani ayting. Ayting mu'minlar ko'zini saqlasinlar deyapti Alloh taolo. Buni foydalarini dunyo oxiratda oxirga yetib bo'lmaydi. Inson ko'zini saqlashdagi foydalarini